falastinlik. Ayyuhada abuya. Bu mening otam. Uning ismi Ahmad Muhammad Lubbat. U shu tosh ostida shahid bo'ldi. Onam va singlim ham uning yonida edi. Singlim ularning o'rtasida bo'lgani uchun unga hech narsa qilmadi. G'azolik 13 yashar Umar Isroil hujumida ota-onasini yo'qotdi. Endi u 5 nafar uka singillari bilan yetim qoldi. Ularning uyidan shu qoldi. Umar ota-onasini qutqarish uchun vayronalarni qazidi. U endi hech narsa oldingidek bo'lmasligini biladi. Otam bizlarni tashqariga olib chiqib, bir joylarni ko'rsatardi. Onam kashta tikardi. U kashtachi edi. Suv olib kelishga chiqardik. Birgalikda baxtli edik. Bolalar yana buvisi va ikki xolasini ham yo'qotishdi. Endi ularga amakisi qarayapti. U ham uysiz. Umar o'zini yolg'iz his qilishini va ota-onasini sog'inganini aytadi. Ko'chaga chiqsam yoki biror joyda yursam, ularni o'ylayman va eslayman. Ular tirik bo'lishini va biz yana bir oila bo'lib yashashimizni orzu qilaman. Biroq hammasi tugadi. Biz ayrildik.